Assalomu alaykum barcha-barchaga tomosha qilayotganingiz Kaksel o'z YouTube kanali. Kanalim yana bir bora xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan ko'rib turganingizdek juda mazali, yumshoqqina, xuddi paxtadek moliqqina bo'lib chiqadigan bulochkalar tayyorlaymiz. O'ylaymanki, sizlarga ham juda ham ma'qul bo'ladi. Azizlar, bizni Telegram'da ham kuzatib borishingiz mumkin. Telegram kanalimiz silkasini opisaniyada qoldiraman. Xohlasangiz kirib obuna bo'lishingiz mumkin. Demak, bizga iliq sut kerak bo'ladi. Sutimizga shakar ozroq 2-3 qoshiq miqdorida o'simlik yog'i va 2 ta tuxum chaqib yaxshilab aralashtirib olamiz. Bulochkalarning yumshoq, yaxshi ko'tarilib, momiqqina bo'lib chiqishining yana bitta sababi shakarni kamroq solishimiz kerak, chunki shakar o'ziga yarasha og'irlikka ega. Bu shu bulochkalarning xamirini juda ham chiroyli bo'lib ko'tarilishiga ozgina xalaqit beradi. Shuning uchun iloji boricha shakarni kamroq ishlatishimiz kerak. O'simlik yog'i solgandan so'ng aralashtirib oldik. Bir osh qoshiq miqdorida xamir turish solib, uni ham aralashtirdik. Unni oz-ozdan elab, elanganini albatta solib qoshiqda xamir qilamiz. Keyin esa qo'limizda davom ettirib, qo'lda yopishadigan xamir tayyorlab olamiz. Hamma jarayon batafsil videoda ko'rsatilgan. Bilamanki, sizlarga tushunarli bo'lyapti. Azizlar, men tayyorlagan videolarimda hech qanaqangi sirini yoki nimanidir yashirib umuman bunday holatga yo'l qo'ymayman. O'zimda qanday tayyorlasam, albatta shuni to'laligicha sizlarga aytaman. Demak, xona haroratida yumshab turgan 70 gram atrofidagi sariyog'ni demak solib, yaxshilab stolda mushtlab ishlov berib oldik. Urib-urib, mana ko'rib turganingizdek, video juda ham tezlashtirilgan, 4 barobar tezlashtirilgan. Shuning uchun tez bo'lib ko'rindi. Kamida 10 minut miqdorida xamirga ishlov berishimiz kerak. Bu juda muhim jarayon. Margarin yoki sariyog'ni o'ziga xamir to'liq singdirib oladi. Shunda yana ham silliq, yana ham chiroyli xamir hosil bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, xamirimiz oshib chiqdi. Taxminan 30-35 minut atrofida oshib chiqadi. Oshib chiqqandan so'ng stolga olamiz va kichkina zuvalachalar, tumaloq zuvalachalar yasab olamiz. Yana bir xamir ishlab yuboramiz. Xamirimiz sal-sal qo'lga yopishmoqchiday bo'ladi. Ozgina unsib borsak ishlashga qiynalmaymiz. Va 50-60 gram atrofidagi og'irlikdagi zuvalachalarni tayyorlab olamiz. Xuddi mana shunday zuvalachalar qilib listimizga terib olamiz. Ustini yopib 15-20 minutga xona haroratida qoldiramiz. Yana oshib o'zidan deyarli 2 barobar kattalashadi. Bulochkani albatta tindirib pishirish kerak, buni ko'pchilik biladi. Va ustiga tuxum surib mak sepamiz. Mak bu o'sha pazandachilikda ishlatiladigan mahsulotlardan biri, bilasizlar. Bu jarayon videoga tushmay qopti, uzr so'rayman albatta. Va 190 gradusda pishirib oldim. Mana ko'rsatib o'tdim qanday pishib chiqqanini. Albatta, bitta tuxumni chaqib ustiga yaxshilab surib olamiz, mak sepamiz va 190 gradusda pishirib olamiz. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. O'ylaymanki, sizlarga ham manzur bo'ladi azizlar. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat.